Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, aka ukalar, xudo xohlasa mana bugungi o'zimizni firmamizdan Qirg'iziston Bishkekdan keltirilgan qo'ylarimiz, akalar. Xo'p, qo'yga qo'shaman degan ko'kalarimizga tavsiya qilaveramiz, akalar. Qo'yimiz ikki tishda, quloq boshlari, xo'p, garbonozlari oq yuz qo'yimiz, akalar. To'shlariga o'zlaring ahamiyat berib ko'rasizlar. Qo'ylari 85. Mana. Hozir dumba разрез lari. Dehqondan olaman degan ko'kalarimizga tavsiya qilaveramiz. Oyoq kengliklari, akalar, hozir mana bo'yini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa uzr, akalar. Biz dehqonmiz. Mana ko'pchilik so'rashyapti. Mana chiqqaniga olaverasizlar. Mana. Xo'p, qo'ylarimiz serob. Akalar, bu qo'yimizni Toshkentgacha 11 millionga qilib beramiz. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda telefon qilinglar, xudo xohlasa xayrini qilib beramiz inshaalloh. Qo'ylarimiz serob, hozir bitta-bitta ko'rsataveramiz, xudo xohlasa. Nomerlarimizni pastga qo'yib ketamiz. Mana, akalar, keyingi variantimiz, xudo xohlasa o'zlaring baho beraverasizlar. Bu qo'yimiz ham ikki tishda. Oldi kengliklariga, akalar, o'zlaring ahamiyat beraverasizlar. Oldi to'shlari. Qo'yga ishlashlariga bir hafta yeb ichishlariga garantiyasi bor, xudo xohlasa. O'zimiz sinovdan o'tgan, 2 oydan beri yemda turibdi. Mana, akalar, dumba разрез, oyoq kengliklariga ahamiyat beraverasizlar. O'zimizni firmamizdagi qo'ylar, akalar. Xo'p, bu qo'yimizni Toshkentgacha 12 millionga доставка sigacha qilib beramiz. Доставка si ichida. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda, akalar, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Soni serob, endi bitta-bitta qo'ygan vaqtimiz yo'q, akalar, mana aloqaga chiqaverasizlar, hammasidan bor. Inshaalloh u tarafda Hisorlar bor. Akalarimiz telefon qilib so'rashyapti, o'shanga mana shunaqa video qilib olyapmiz-da. Mana, akalar, garbonoz. Mana, hop. Bo'ynida nolardan ham bor, akalar, mana. Ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Hop, kanalimiz yangi, qo'llab-quvvatlab, shunaqa qo'y kerak bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'yamiz, akalar. Like, поделиться qilib qo'yamiz. Xohlasa bundan ham qiziq videolar qo'yib boramiz. Xo'p, keyingi partiyamizga o'tamiz, akalar. Mana, akalar, keyingi varianti, xudo xohlasa qo'yimiz mana garbonoz, quloq boshlariga. Qo'zi tishda, endi tish yorishga keldi, akalar. Oldi to'shlari o'ta kelishgan qo'yimiz. Xo'p. Mana to'nlariga o'zlaring baho beraverasizlar. Junlari sim junidan, akalar. Mana. Dumba разрез, oyoq kengliklariga ahamiyat beraverasizlar. Qo'yimizni hozir mana, akalar, bo'yiga yerdan. Hop, orqaroqqa sal. Chiqqaniga olaverasizlar, akalar. Mana videoda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Mana, akalar, dehqon variantidan olaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yimizga o'zlaring baho beraverasizlar. Qo'zi tishdan endi o'tyapti, akalar, ikki tishga. Hali tish buzishga ham kelmadi, akalar. Mana. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'p, Telegram orqali aloqaga chiqaverasizlar, локация lar tashlab beriladi. Hisorlar ham bor, ularni ham qo'yamiz, xudo xohlasa. Xo'p, bu qo'yimizni narxi, akalar, Toshkentgacha 12 million qilib beramiz. Qolgan viloyatlarga bu ham kelishilgan holatda, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.